Alifler ve Valifler xonadonida bir xil muammo bor. Bu ham bo'lsa, elektr chiroqning gohida o'chib turishi. Obbo, yana chiroq o'chdimi? Kelin, sham olib keling. Xo'p. Voy. Ammo Alifler bu muammoning oddiy yechimini topishdi. Bunda Artel'dan yangi Z10 telefon ularga qo'l keldi. Bosh so'ngiz. Artel'dan yangi qulay telefon, milliy mahsulot, milliy g'urur.